Всем salom alaykum. Bugun sizlar bilan Kolbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Agarda sizda Kolbet dasturi bo'lmasa, bizning YouTube profilimizdan Telegram kanalimiz orqali kirib yuklab olsangiz bo'ladi. Kolbet dasturiga kiramiz hamda bugun sizlar bilan 5 milliondan 10 million so'mgacha bonus beradigan promokodimizni yozib ko'rsatib o'tib ketamiz. Kirganimizdan keyin bizlarda so'ralyapti ikkita narsa: вход и регистрация. Вход bu eski akkauntingiz, avval ochgan akkauntingiz bo'lsa, o'shanga kirish, регистрация bu hozir yangitdan kirish. Bizlar registratsiyani bosamiz. Boya aytganimdek, 5 milliondan 10 million so'mgacha bonus beradigan promokodimizni tez tasdiqlab kirish uchun bizlar bu yerda uch bosqichdan по одной klikini bosamiz. По одной klikini bosganimizdan keyin bu yerda so'raydi, qaysi davlatda turgan bo'lsangiz, o'sha davlatni tanlaysiz. Masalan, O'zbekistonda bo'lsangiz O'zbekiston, Rossiya bo'lsangiz Rossiya, o'sha tanlaysiz. Izlasangiz chiqadi mana yerdan O'zbekiston deb bosasiz, mana O'zbekiston o'zi chiqdi. Mana valyutasi ham O'zbekiston va so'mga o'tadi. Bu yerda so'raydi boyagi aytgan bonusimda qaysi depozit qilganingizdan keyin qaysi o'yinlarda o'ynab bo'lgandan keyin olishingiz mumkin. Bu yerda xohlasangiz sport o'yinlari, xohlasangiz kazino o'yinlari, masalan, kazino o'yinlariga qo'yamiz. И boya aytgan promokodim F701 promokodi bo'ladi. Xuddi shunday. F701 promokodini kirgizasiz, 5 million so'mdan 10 million so'mgacha bo'lgan bonuslarni qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Bu yerda 18 yoshga yetganligingizni tasdiqlaysiz, registratsiyani bosamiz. Bu yerda sizni tekshiradi. Masalan, bot saytlar ro'yxatdan o'tayotgan bo'lsa, mana bu narsani bajara olmaydi. Agar odamni o'zi registratsiyadan o'tayotgan bo'lsa, bajaradi. Bizlardan so'rayapti avtomobil. Mana avtomobil qabul qilindi va bizlarga mana akkaunt ochildi. И bu yerda login bilan parol degan narsani skrinshot qilib olishimiz kerak bo'ladi. Agarda akkauntingizdan chiqib ketgan bo'lsangiz, udalить qilib qaytadan olsangiz, mana shu login bilan parolni yozib akkauntingizga qayta kirsak bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, bizlarga akkaunt ochildi. И bu yerda bizlarda birinchi bo'lib qiladigan ishimiz mana bu menyu o'tamiz va mana bu ID degan joyga bosamiz. ID degan joyga bosganimizdan keyin mana yerda o'zi email nomer ulashimiz kerak. Bu aytganimdek, biz faqat по одной kliki bilan tez tasdiqlab kirdik va endi bu yerda nomer email bemalol olsak bo'ladi. Bu yerga email degan joylarga o'zlaringizni Gmail pochtalaringizni qo'yasizlar, endi nomer degan joylarga o'zlaringizni nomerlaringizni ulaysizlar. Bu yerda mana yerda ism, familiya hamma narsalarni to'ldirib, qaysi shaharda, qayerdasiz hammasini yozib chiqishingiz kerak. Запросить полный данные. Bu yerda esa yana qaytadan ism, familiya, tug'ilgan yilingiz hammasi shularni to'ldirib chiqasiz. Qayerda, qaysi shahardasiz hammasini qo'yasiz. Bu yerda mana yerda dokument, pasportingizni, ID karta, shu o'zingizni tasdiqlovchi nomer kartalaringizni yozasiz. Bu hech qanday ziyoni yo'q. Наоборот, o'zingizga plyus bo'ladi. Masalan, kutilmaganda katta summa yutsangiz, chiqarib olishda qiynalmaysiz. Va yana sizlar bilan qanday depozit to'ldirish, mana yerda plyus получить deb bosasizlar. Bosganingizdan keyin mana o'zi bu yerda chiqadi. O'zingizga qulay bo'lgan hamyon orqali, karta orqali hisobingizni to'ldirsangiz bo'ladi. Humo, Uzcard, Click, Payme hammasidan iloji bor. Bu yerda kriptovalyutalar orqali ham to'ldirsangiz bo'ladi. Pul chiqarish ham xuddi shunday. Mana yerda razniga bosasiz, mana uslugan bosasiz. Mana yerdan o'zi depozitingizni bosib, mana yerdan chiqarib olsangiz bo'ladi. Bu yerdan xuddi shunday mana qaysi kartaga yechmoqchi bo'lsangiz yoki Clickga yoki Paymega xuddi shunday yechib olsangiz bo'ladi. Xuddi shunday kriptovalyutalarga ham yechib olsangiz bo'ladi yutgan depozitingizni.